Hakimiyete barıp 3 ay soramazsam, yardım pulu soramazsam, özümün minnetine 11 yıl oldu minnet etip etken cayımı in ahvalı. Ben kim aytaman derdimi? Prezident aytmasam kim aytayın? Aittim, hem yerler aittim. Hiç kim kulak koymayın duruptu. Antikorrupsiya. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Xorazm viloyati Hazarasi tumani Yangi bozor qishlog'idan chiqib turibmiz. Fuqarolarning murojaati bo'yicha shu uylarimizni buzib ketdilar deb murojaat etdilar. Shu bo'yicha jamoamiz bilan o'rganishga keldik. Jurnalistik surishtiruv o'tkazmagan. Majburiy ijro xodimlari, havolalaringiz bor. Viloyat prokurorlari qabullaridan boraman. 2023 yil aprel oylarining bizning ish bo'yicha ijroni ta'minlamang. Majburiy deb keltirganda buyurdingizlar. Inaqa ta'minli deganlaringizlar. Bir odamning, shuningning bir fuqarolaring hozir bir kambag'alchilik qisqartiramiz, bir uy salamiz deb bir Rossiyada ishlab bir mehnat etib bola chaqasidan voz kechib ketib yurgan pul topish uchun bir chet elga ketib ishlab yurgan odamning uyini buzib turadi. Endi qiziq yer hozir bu yerda shuning uchun suhbatlar bo'lib o'tdi. Bu uy aslida ayollarni oldinda bo'lgan, sud qarori erlarning joy nomidagi joyi kisha chiqqan, ish qilib joyi qitganlar va suhbatlarni eshitib turdim. Lekin ijroni o'zlaringizga xohlasangizda ta'minlaysizlarmi? Yo bir qanaqadir bir buyruqlar bo'lami? To'g'ri, sud qarori O'zbekiston Respublikasi nomidan o'qilgan sud qarorini ijrosini ta'minlash kerak. Ijroga qarshi emasmiz. Lekin bu yerda ancha bir ekspert taklif qiladigan yerlar ham bor ekan bularga suhbatni eshitishim bo'yicha. Qisqacha aytib o'tsangiz, xo'jayiningizning nomini dagi joyi yiqilishini 2023 yil aprel oyidami yiqilishi qaror chiqdi dedingiz. Lekin mening odimdagi joyi yiqib ketiladi, to'g'rimi? Endi shu to'g'risida murojaat etishingiz mumkin. Hurmatli prezidentimiz yana kambag'allikdan qisqartirish, fuqarolarning nima deydi, rozichiligini olish, xalqni rozi etdi deb turtiradi, to'g'rimi? Ish kambag'allik qisqartirib ish o'rni yaratdi deb turtiradi. Sizlar shuni inoz aytib o'tdingizlar, shuningni chetda ishlab kelib, salvadik, shu joylarimiz yiqib ketdilar deb norozi bo'lib turibsizlar endi. Qisqacha bir minutlik murojaatingizni chiroyli tushuntirib bersangiz, nimadan norozisiz, nelarda nelar yozdingiz bunga hujjat olish uchun? Antikorrupsiya. Dokumentga ariza berganmiz. Bu joyga 2018 yil mart oyi ariza berganmiz. Arizani nima qilmadi bular? 2-3 marta hokimiyatga nega ariza berganmiz? Nima qilmayin? Boshina bormadilardan bu joyga dokument berganlar yo'q, qaror berganlar yo'q. Qarordan burun salingan joy edi bu. 14 yil oldi nalog to'lanib turibdi bu joyga. O'zi qurilish boshlanganiga necha yil bo'ldi? 6 yil oldi qurilish joyining salingani. Demak, 18-yilda qurib bitkazildi. Ha, hujjati olingani yo'q lekin. Yo'q. Xo'p, bu 19-da. 19-yilda. Ha. Dokumentdan birim bitkazilgan joy bu, avvalki. Shu yerda bitta tushunmovchilik haligacha, men shu tushunmovchilikni men ham tushunmayman oxirigacha. To'g'risi men ham xolis odamman, birov taraf emasman. Bular ham tushuntirib bera olmaydilar i bular aytib ariza qilmoqchi, shikoyat qilmoqchi bo'lgan tashkilot ham tushunmaydi bu narsani. Deb o'rganib chiqish kerak ekan deydi, tushunmadim deydi. To'g'risi men qatnashdim, ko'p qatnashdim. Viloyat MIP boshlig'i i prokuratura, viloyat prokuratura prokuror o'rinbosari ham kelib ketdi boya. Bular hozir ketdilar, ketganlaridan keyin mana hozir batafsil tushuntirib berish uchun video olamiz. Xo'p, uy qurilgan, noqonuniy qurilma sizning nomingizda. Antikorrupsiya. Osmanova karomating yashabga yotirgan joyi xatlovdan o'tkazildi degan kadastr tomonidan berilgan ma'lumotnomasi bor. Endi mana shu joyda xatlov qilish nima uchun xatlov qilinadi? Kelgusida kadastr qilish uchun tayyorlab egaligini aniqlab qo'yish uchun qilinadi. Xatlov ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. Xatlovda o'ng, chap, oldi, orqa qo'shnilar va uy egasi, undan tashqari mahalla raisi qatnashadi. Agar bor bo'lsa deyilgan o'sha odamlar. Kim bor bo'lsa qatnashadi xatlovda. Xatlov tartibi shunaqa. Qachondir aksiya tushgan vaqtda kimligini aniq turibdi. Davay ana kadastr qilamiz degan maqsadda qilinadi. Xatlov 2021 yilda sizning nomingizga qilingan. Siz undan oldindan beri foydalanganligingiz uchun, noqonuniy foydalanganligingiz uchun, hujjatsiz uchun nalogini to'lab kelasiz. Xo'p, bu qisman qonuniy, qisman noqonuniy deyiladi. Umuman absolyutno noqonuniy narsa emas. Xo'p, maksimal tushuntirishga harakat qilib turibman men ham. Cho'zilib ketadigan bo'lsa uzr. 21 yilda sizning nomingizga xatlov qilindi. Sudda qarori buzish bo'yicha qachon chiqdi? Bularning nomiga. Bularning nomiga sudning qarori 23 yil
11 aprelda Osmanov Ötkir sota çağırıldı. 1 martta sizlarni sudga kim berdi? Nechinchi yilda? 2023 yil 11 aprel günü Osmanov Ötkir tomonidan sot çağırtırıldı. Noqonuniy 2023 yil aprel ayında 11 aprelda 1 sudga chaqiruv bo'ldimi? Hava. 1 sudga. 1 sudga 23 yil. 23 yil 11 aprelga Osmanov Ötkir'e chaqiruv xati geldi. Tushunarli. Mana shu joydagi mana tushunmovchilik. O'zlaringiz qonun hujjatlari bo'yicha tushunadigan, ishlaydigan odam bu narsani biladi. Chalkashlik qanaqa darajadaligini. Uy bularni nomiga xatlov qilingan, kelgusida kadastr bularni nomiga qilinishi uchun. Mana bu yerdagi uy bularni nomida. Bularni nomidagi uy buzilsin deb qaror chiqqan. Lekin bularni nomidagi uyni kelib buzishlari qanaqasiga qonunga to'g'ri keladi? Buni biz haligacha tushunmadik. Shuncha hujjat ko'rdik, shunchasini o'qidik, qarorni ko'rdik, tanishdik. Lekin hozir boya prokuror yordamchisi, viloyat prokuror yordamchisi kelgan vaqtda aytdiki, ikkalangizni turmush qurgan vaqtlaringizdan boshlab bu birgalikda qilingan narsa hisoblanadi deyildi. To'g'ri. Lekin bularni nomida alohida, bularni nomida alohida mulk bor. Bularni nomidagi mulkka buzish chiqqan. Bularniki emas. Mana shu narsalarni oydinlik kirgiza oladigan mutaxassis jalb qilinishini so'radik. Bir oydan o'tdi, 2 oy bo'ldi. Mutaxassis so'radik. Tushunadigan, O'zbekiston Respublikasi qonunchiligini o'qigan mutaxassis so'radik. Yana shuni so'rashingiz mumkin, kesin ko'rsin, uji uy buzildi. Uji uy buzildi. Videolarda ko'rdinglar, kadrlarni yana ko'rasizlar dalsi davomini. Gapingiz bo'lsa ayting, O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomiga murojaatim bor dedingiz. Prezident nomiga murojaatingizni qilishingiz mumkin. Prezident nomiga murojaatim shuni aytamanki, yana takroran aytaman. 23 yil 11 aprelda Osmanov Ötkir nomini kadastri bo'lsa, davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lsa, hokim qarori bo'lsa, shunga qaramasdan Osmanov Ötkirning joyi yiqilsin deb sud qaror chiqarib qo'yibdi. Lekin u joy ana u joy. Lekin to'g'rimi? To'g'ri. Lekin sizning nomingizdagi uyni, sizning nomingizga xatlov qilingan uyni, mana bu uyni kechagi kunda majburiy ijro kadastr agentligi ichki ishlar xodimlari kelib vaqtida to'xtang, o'zingiz gapingiz bo'ldim. Bu hozir yana savol tug'iladi. Vaqtida nima uchun hujjat qilinmadi? E'tibor qilinglar, uyda eshik yo'q, oyna yo'q. Antikorrupsiya. Uyim yiqildi-na. Qarorim yo'q dedi. Qaror bir masala. Balachag'am bilan mehnat etsam, Rossiya ketsa balachag'am mol hol baqsam, dehqonchilik etsam, hukumatdan hokimiyatga barib uy joy so'ramasam, yordam puli so'ramasam, o'zimning mehnatini 11 yil oldi mehnat etib etgan joyimni in ahvoli. Men kim aytaman dardimni? Prezident aytmasam kim aytayin? Aytdim, hamma yillar aytdim. Hech kim quloq qo'ymaydi turibdi. Murojaatim mening prezidentga. Ina uyimning ahvoli. Men ham balachag'amni uyli joyli qilishim kerak. Hukumatdan men yordam so'rab borganim yo'q. Mening joyimni yiqmasinlar deb necha marotaba borganman. Ina ahvol. Antikorrupsiya.